Kommunal to'lovlar sizga qay uslubda qulay? Onlayn yoki naqd? Osoni onlayn jemdan chiqqanlar shuning uchun bunda savol bo'lishi mumkin emas. Naqddan ko'ra ko'proq onlayn to'lagan ma'qulroqda. Navbatsiz u yoqqa borib ovora bo'lavermaysiz. Yo'l puli yo'qotib, narsa qilib. Musir pulini ham onlayn orqali to'lash ma'qul. Qulay shu. Menimcha naqd to'lash qulay. Men har doim kommunal to'lovlarni klik orqali to'layman. Klik qilayman. Shunda oyligim tushadi, birdan hammasiga to'lovlarni to'lab yuboraman, qulay. Borib o'tirmaysiz, hech qayerga navbatda turmaysiz, qarzdor bo'lmaysiz. Ko'pincha onlayn qulay. Nimagaki biz ertalabdan kechgacha ishda bo'lamiz. Shu paytda o'tirgan joyimizda ham to'lab yuboraveramiz-da. Musirni ham o'sha onlayn to'laveramiz. Onlayn uyda o'tirgan holatingizda telefoningizni olib buni to'lovni qilaverasiz. Oldin masalan knishka bilan olib to'lash kerak edi. Ochlik kutib ham qiyinchilik bor edi. Hozir onlayn to'lash albatta qulay. Onlayn. Hech qayerga bormaysiz, navbat kutmaysiz, ishdan ruxsat olmaysiz. Yoningizda hamma narsa. Qo'lingizda qanaqa navbat kutmaysiz, to'g'ri? Mahallangizdan chiqindilar o'z vaqtida olib ketilyaptimi? Mahalla tozami? Men hozir bu yerda emasman, Do'murobod mahallasi. Haftasiga 2 marta chiqindi olib ketadi. Top-toza. Vaqt olib ketishadi, yaxshi, toza. Rahmat, baraka topsin. Ha, hammasini olib ketishyapti vaqtida. Mahallamiz toza.